Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan CS Gamer bolalar. Bugungi videoda car parkingga video olamiz sizlarga. Xullas kalom bilan videoni boshladik. Bolalar, hozir men bozorga borib kelaman. Qanaqa narsa sotishyapti. Ketdim. Va bolalar, men bozorga qoldim. Qani, ketdim. Kimsan? Uy, jala, nima sotishyapti yerda? Qanday mashina bu? G'alati-ku bu. Kamera o'chib qolibdi. Nima? Hozir bolalar. Mana kameramiz. Bolalar, mashinani sotaymi? 345 da. 700 dan oshadi mashina. 700 dan kim? Servis kuchukcha. Sotmayman. Obmen qilmayman. Senga aytyapman. Men sanlardan tez yuraman. Davay bolalar, poyga o'ynab kiramizmi? Davay. Bolalar, xullas, qarab ko'ring. Xullas karam bolalar, ikki гонка o'ynamsak ekan, xullas. Sizlarga endi akkauntimni obzor qilaman. Xullas bolalar, tez salomlashmayapsan, salomlash. Hammaga salom do'stlar, sizlar tez Samir. Xullas bolalar, mana endi bu yoqdan mashinalarni ko'rsataman sizlarga. Deyman, o'tiraylik-da. Mana 300 HP, mana bor 300 HP mashina. Bu yoqda mana bu jin. U Warcell'dan chopganmiz. Bu yoqdan qaranglar, sizlar buni qaranglar. Tamam. G'alatiroq bor. Bolalar, Yomon kulgilisi bor. bolalar sizlar Ferrari nomi. Bolalar, shu videodan 100 ta obunachi keladigan bo'lsa, shu akkauntni tekinga beraman. Mana 172 ta mashina bor. Donatlar bor. 172 ta mashina, mana donatli mashinalar ham bor bu yerda. Mana X6. Mana ular ham bor. Yangilanish keldi yaqinda. Shu mashinani ham olib qo'ydik. Mana M5 300 HP 700 dan oshadi bo'ldi. Jim. Mana bolalar, Series mana Brabus 63 Dodge bilinmagan tuning. Bolalar, mana yana bitta anaqa donatli mashina. Mana 222. Nima deysiz? Shuni akkauntni tekinga beraman. 100 ta obunachi keladigan bo'lsa shu videoni o'zida. Bu yoqda M8 ham bor bolalar. Vinilda. Baggy. Mana yangilanishda Ferrari F40. Oldi bumper yo'q. G'alati ko'rinadi-ya. Da, to'g'rimi? Bugattilardan Bugatti Chiron. Ikkita bormi? Yo'q. Ikkita Bugatti yo'q. Aytaymi nechta bor? Ha, ikkita Bugatti bor. Xullas, mononi olib tashlaylik-da. Mana u Rossiyani bayrog'i qo'yilgan ekan oldiga. Xullas, mana ikkita Bugatti bor. Veyron bilan Chiron. Bolalar, bu yoqda F1 bilan F2 mashinalarimiz. F2 va F1. Migalka qo'yilgan. Bosinglar, servisim yo'q-da. Sotib yubordim. Yo 36. Qaranglar, shu E36ni tuning qilib ko'rsataymi sizlarga? Yo'q. Boshqa mashinani, masalan, mana shuni. E60. Yo'q, buni emas. Mana X7, yo'q, X7 emas, bo'ladi, mana shuni. Давай, bolalar. Shuni ko'rsataman, tuning qilib. Video stop. Bolalar, sizlarga nomer yasashni o'rgataymi? Давай, yasaymiz. Birinchi bo'lib mana shuni bunday qilib olamiz. Mana. Buni olib tashlaylik-da, bu yoqqa olib qo'yaylik, masalan, mana shu yerga. Voy, yo'qolibdi. M5i. Bolalar, M5 F90'im bor. Mana Telegram kanalim bor. Pros modlar degan anaqam bor. Car Parkning pros modlarim bor. Ashuni o'shanga a'zo bo'linglar, shu M5 300 700 plus. 700 dan oshadi, ya'ni. Shuni bir kun qilaman. Nima deysizlar? Bolalar. Bir kun pul 32 coin, ya'ni coin xullas shunaqalar qilamiz. Vinil shunaqalar qilamiz bir kun. Qo'shilib qo'yinglar. Har kuni. Nima bo'lyapti? Shunaqa qilib tepaga ham olib chiqsak, mana. Shunaqa qilib mana bu yoqqa ham qo'yib olsak, bu yoqqa o'zimizni anaqalarimizni qo'yamiz, bo'yni mana 60 qo'yib olsak, 60. Mana, chunki men Andijonlikman. 60 bo'ladi. Bela. Bolalar, hozir anaqa o'yin bo'lyapti. O'tkazib qo'ydi. Andijon yetkazib qo'ydi hokimlikka. Ha, shunga siqilyapman. Mana shunday qilib, bunday qilib olasizlar. O'zinglar nomerlarda mana 60 mana. Shunday nomer qo'yib oldim. Mana kley. Mana shunaqa joylashtirib, bu yoqqa ham mana shunday qilib, bunday qilib. Nima? Qaysi mashinani nomeri? Jigulini? Bolalar, ovozing chiqardi. Mana shunday qilib, bu yoqqa bunday qilib. O'zbekiston bayrog'i bo'lyapti. Po'xul bunday qilib, pastga bunday qilib. Что O'zbekistonlik. Mana shunday oq qo'ysak. Va bu yoqqa bunday qilib, mana shunday qilib, mana shunday qilsak bo'ladi. Endi pastga mana qilib qo'yamiz. Uzi. Uz deb yoziladi bilsanglar. Bilganlar bildi. Nomer yasadik bo'ldi. Kayfi uz deb yozildi. O'zbekistondagi uz bo'lardi, O'zbekiston. Uzi bo'lmaydi. Shunday uz bo'ladi nomerda. Shunday qilib bolalar mana 622 bunday qilib qo'yamiz. Bolalar, men Pros kanalimga video chiqmayapti. Sabab qanday video olish ideya yo'q. Mana bolalar, nomer yasadik. Mana shunday qo'yib qo'yishga bo'ladi. To'g'ri, nima kulyapsan? Shunday chiroyli-ku. Bunday qilib narsani ko'p qo'yamiz mana. Kulganim yo'q, kulgim kelyapti. Biker. Yurib qo'y. Samirni buyukirgisi kelyapti. Ha deb baqir. Buyukir. Bola buyukiryapti u, qochinglar. Buyri bo'lib qoldi. Buyri bo'lsin, buyrida yo'q. Yo'q. Bola. Kulgim kelyapti, bola bari. Yo'q. Bola. Mana uni qaranglar. Andijon yetkazib qo'ydi-ku, nimaga? Andijon yetkazib qo'ydi, andijonliklar qandaysizlar? Yutyapti ro'dichu birga. Lekin esa aksincha bu. Ashincha bunga bo'ldi, lekin bermadi. Ochmakdan. Bala Andijon yetkazib qo'ydi. Siqilibman. Nima bo'lib qolmay? Nomer g'alati bo'lib qoldi. Orqa g'alati bo'lib qoldi. Orqa g'alati bo'lib qoldi. Biz mana bolalar, biz anchalik mashinamiz. Hamma xayr do'stlar, sizlarni pros. Siz.